Millatlararo munosabatlar va xorijdagi vatandoshlar masalalari bo'yicha qo'mitasida Birodar shaharlar alyansi va O'zbekiston mahalla xayriya jamoat fondi hamkorligida Yangi yil yangi hamkorliklar, Birodar shaharlar xalq diplomatiyasining yorqin namunasi mavzusida davra suhbati tashkil qilindi. Tadbir O'zbekiston Latviya do'stlik jamiyati hamkorligida o'tkazildi. Ma'ruzachilar o'z chiqishlarida birodar shaharlarning xalqaro munosabatlardagi o'rni, ularning hukumatlar aro hamkorlikni rivojlantirishdagi ahamiyati, xalq diplomatiyasining tinchlik, o'zaro ishonch va hamjihatlikni mustahkamlashdagi beqiyos roli haqida atroflicha to'xtalib o'tildi. Davra suhbatida Birodar shaharlar alyansining so'nggi 1 yil mobaynida bajargan ishlari haqida hikoya qiluvchi rolik yig'ilganlarga taqdim qilindi. Yig'ilishda ishtirokchilar joriy yilda o'tkaziladigan tadbirlar, madaniy, gumanitar, ijtimoiy, iqtisodiy hamda ta'lim sohasidagi loyihalar, hududlar o'rtasida tajriba almashishni, xalqaro aloqalarni rivojlantirish masalalarni ham muhokama qildilar. Biz bugungi o'tkazayotgan davra suhbatimizni asosiy maqsadlaridan biri oxirgi yillarda buni davlatimiz rahbari ko'p marotaba ta'kidlamoqdalar. Dunyoda ishonch inqirozi kuzatilayotgan bir paytda mamlakatlar o'rtasidagi konstruktiv muloqotni yo'lga qo'yish va shu orqali oxirgi yillarda global darajada kuzatilayotgan muammolarni yechim topishdan iborat bo'ladi. Xalq diplomatiyasi, birodarlashgan shaharlar diplomatiyasi orqali avvalo oddiy insonlar o'rtasidagi samarali muloqotni yo'lga qo'yish, o'zaro ishonch muhitini yanada mustahkamlashdan iborat. Mana 2026-yil boshlanyapti. O'tgan yil, ro'pararosa 1 yil oldin Birodarlashgan shaharlar alyansi nodavlat notijorat tashkiloti yurtimizda faoliyatini boshladi. Bizni markazimiz xalq diplomatiyasi bilan bevosita shug'ullanib, mana oxirgi 7 yilda faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Xalq diplomatiyasi u yoki bu jihatdan institut sifatida shakllanib ulgurdi. Birodar shaharlar o'rtasidagi hamkorlik rasmiy darajadagi aloqalar bilangina cheklanib qolmasdan, fuqarolar, jamoat tashkilotlari, yoshlar, milliy madaniy markazlar hamda xorijdagi vatandoshlar ishtirokidagi ochiq muloqotlar orqali izchil rivojlanib bormoqda. Tadbirda madaniy almashinuvni kengaytirish, mahalliy boshqaruv organlari o'rtasida tajriba almashish, xorijdagi vatandoshlar bilan hamkorlikni kengaytirish, shuningdek qo'shma ijtimoiy tashabbuslarni amalga oshirish bo'yicha aniq taklif va tavsiyalar ham ilgari surildi. Rustam Rustamov, Jamshid Nishonboyev, Poytaxt.